Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Navbatdagi mijozimga tayyorlab bergan oshxona mebelimiz tayyor bo'ldi. Narxi qiziq bo'lsa, videoni oxirigacha ko'ring. Bu mebelimizni общий razmeri 8 metrdan oshiq joyga bo'lgan. Bu tomoniga gaz plita, vichka mo'ykalarini joylab, mikrovolnovkalargacha joylab berganmiz. Bu tomoniga kengroq qilib рабочий zonalar joylab berganmiz. Stiralniy mashinalari klientimizni talabidan kelib chiqib, barniz stoykalar qo'yib berganmiz. Barniz stoykamizga meva-cheva, suvlar, stakanlar qo'ysa bo'ladi. Orqa tomoniga bo'lsa, rombi oynalar bilan o'rnatib berganmiz. Yorug'lik yaxshiroq ish qilayotganda taralib turish uchun pasvetkalar joylab berganmiz G shaklida. Общий bu mebelimizni 8 metrdan oshiq 8,5 metrdan oshiq joyga 23 million so'mga tayyorlab berdik. Narxi arziydimi? Kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldiringlar. Tepalarni ham antresol holatda bo'lgan. Kimga shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'lsa, Shahrixon mebelga murojaat qilaverasizlar.